Nima benzin 1 dollar bo'lar ekan. 5 dollar bo'lsa hamchi yurasan. Mashinani ko'ryapsizlarmi ko'pligini? Sig'may ketdi-ya. Xotirjam bo'l birodar, 5 dollar bo'lsa ham quyib yurasan. Alloh senga o'sha mashinani yurishlikka yarasha pulni beradi. Endi qana, uning sari mashinani kichaytiryapsizlar. Uning sari haligi kichkina mashinalar qimmat bo'lib ketyapti. Birodar, qo'lingda topishing xiraroq bo'lsa, raschotingga to'g'ri kelmayapti, mayli, kichkinaroqni min. Ammo tuppa tuzuk puldor akalarimizni ham qarasang, shu bir объем ga yetmagan mashina minib yuribdi-da. Alloh bergan u bir o'lib ketsin bir 12 ta issa. Yo'q, birinchi savoli, "Moqa mashina minmaysanmi?" desa nima deydi? Nechta ichadi deydi. Kulmanglar birodarlar, mana shunaqa bo'lib qoldik. Ha bo'pti, haligi topishi nochor bo'lgan odam ozroq ichadigan mashina olsin. Avariyani ham o'ylanglar. Xudo saqlasin, lekin sababini qilish kerak. Yengil bo'lgan sari, rasxoti oz bo'lgan sari bezopaslikdan ketadi. Bir tomoniga tortsa, ikkinchi tomondan tortilib ketadi. Shuning uchun qo'lida puli bor akalar, sal nima qilinglar? Endi o'zinglar bilasizlar, u pulinglarni qaysi sarflashdi. Qo'rqmanglar ukalar, akalar. Xo'p, benzin 5 dollar bo'lsa ham quyamiz.